İsmail Axınverdi Çağladi, arxitektura dizayn boyunca okuyumam. Datanı açılgandan beri ictimai tarmoqda Instagram'da bir yıldan beri kuzatib kelaman. Ungacha boshqa yo'nalishda ta'lim olardim web dizayn bo'yicha. Maqsadim yo'q edi. Maqsadim qo'yilgach, keyin menga nima kerakligini bilib oldim. Keyin arxitektura dizayn kerak bo'lgani uchun shu yerga keldim ta'lim olishga. Arxitektura dizayn juda ham qiziq narsa. O'zi fikringizdagi, o'y-xayolingizdagini qog'ozga tushirib bilmasligingiz mumkin, lekin kompyuterda uni ko'rsata olib bilasiz. Dataga kelgandan keyin muhitda ishlagan saringiz ishlangiz keladi. Bu yerda qanday vaqt o'tganini ham bilmay qolasiz. Birinchi darsimizga kelganimizda bu yo'nalishning ichida juda ham yana ko'p yo'nalish bor ekan. Faqatgina arxitektura dizayn deganda uyni planini emas, faqatgina bu qurilib bitib qanday jihozlar bilan jihozlashni ham ko'rsak bo'ladi ekan. Kelajakdagi maqsadim, oliy maqsadlarimdan biri o'z biznes markazimni yaratish. Biznes markazining ichida oddiy bozorda o'tirgan poyozdalchidan hattoki o'sha katta-katta biznesmenlargacha bo'ladigan biznes sentr ochmoqchiman oliy maqsadim. O'shaning uchun shu arxitektura dizayni bo'yicha kelganman. O'sha biznes markazini o'zim xohlaganda yaratishim uchun menga motivatsiya beradigan narsa shu oliy maqsadim bo'ladi. Bu kursni albatta oxirgacha tugata olaman va tugata olishimdan maqsad bu oliy maqsadim. Bu menga motivatsiya beradi.